Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Ha, ana ishlayib yuribmiz biz ham. Ham qaranglar. Hozir zakazga keluvdim. Parkovkada ekan. Ikkinchi etajga chiqish kerak ekan. Yana nariga qarab 100 metrcha 120 metr atrofida kamida yurdim men hozir. De? Ham qaranglar. Qanaqa bu? Nima edi mana bu? Farqaskida burchakdagi yangi targov sentri bor-ku. U yerda ikkinchi etajga chiqing deydi. Parkovkaga boring deydi. Keling deydi parkovka. Ha, meni yaqin bo'lsa kerak deb kelsam, kamida 100 metr yurdim-da. Mashina hayronman-chi bularga. Shu bitta shu ovqatni og'ziga solib bir narsani qo'shib og'ziga tiqib qo'yish kerak, bu yedirib qo'yish kerak-da. Shu narsa qoldi xolos. Og'iz yedirib, yana bir narsani tiqib qo'yish kerak bularga. Hoy. Bunchalik ham bo'ladi. Odam degan insof. Nega bunaqa bo'lay? Kuryer odam o'rnida ko'rmaydi. Ha, kerak bo'lsa olib kelasan. Desa kerak-da o'zicha. Bolalar ko'rdinglarmi qanaqa nohaqliklar? Qanaqa ablahliklar? Ha, shunaqa gaplar. Oti nima edi mana bu? Scopus mal. Scopus mal. Scopus mall. Shu Farqaskining burchagidagi yangi targov sentri. Nariga ichkariga kirdim-da, o'zi ham kamida 100 metrdan kam yurmadim-da. Aynaqa gaplar akalar. Bularga qanaqadir qarshi turmasak bo'lmaydi menimcha, bolalar. Xo'sh. Bularga qarshilik ko'rsatmasak-chi bo'lmaydi. Bizning orqamizda konkretniy tanka bo'lish kerak. U tanka yuridik maqomga ega bo'lgan profsoyuz bo'ladi. Xudo xolisa bu profsoyuzni qilib har bir nima deydi? Bizga kuryerlarga yoqmagan narsani hammasiga chora ko'rishimiz kerak. Ramkasiga solishimiz kerakki, kuryer deganda ha, bular seryozni odamlar deyish kerak. Shunaqa holatga keltirishimiz kerak. Xo'sh. Ha, mani ko'rib qo'yinglar. Skuterim. Aynaqa gaplar akalar. Ko'rishguncha omon bo'linglar.